Pul kerakmi? Son aytinglar, pul yutib olasizlar. Ha? Shart emasmi? Joningiz sog' bo'lsin. Pul sizga kerakmi? Yo'q, kerak emas. Joningiz sog' bo'lsin. Sizlar son aytsanglar, pul olasizlar. Kerak emasmi? Magicda faqat boylar yuradi, boylar. Hech kimga pul kerak emas bu yerda. Aka, sizlarga pul kerakmi? Ha? Bilaman, sizlarga ham kerak emas. Ko'rasizlarmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Son ayta olasizlarmi, pul beraman. Ha? Ha? Ming bor, uzr, charchamanglar. Singlim sal xomushga o'tgan ekan. Qani, singlimizni xursand qilamiz. Assalomu alaykum. Mayli, bir minutga singlim, singlim, mayli, bir minutga. Qarang, pul yutib oladilar hozir. Singlim, son aytsalar bo'ldi. Shart emasmi? Son ayting, pul olib ketasiz. Mayli, charchamang. Yaqinlar yana o'sha muammo. Bizani O'zbekistonda hamma boy, hech kimga pul kerak emas. Pul kimga kerak o'zi? Pul sizga kerakmi? Ha? Son aytsangiz, pul beraman. Ha? Yo'q, aytolmadim. Kommentariyaga yozib ketinglar, sizlarga pul kerakmi?